Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytgan emaslik kuchuklarga. Ma, ma, ma qizim. Mengachi? Seni kulchona yopib qo'yganman. Onam ko'rmayaptilarmi? Tasha. Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi yoqqalik. Ma, bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayoqqa qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga olib borib qo'ysang, issichasan shuni. Yemata. Shumi oldirganing. Men senga nima degandim? Folboks bu. Yaxshilikcha, agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pajarangga la'nat seni. Yiqilmay ursin. Bitta ignayni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? Bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? Bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay, tumshug'in tagidagini. Mana uni mana shiqing. Hozir yo'q edi ana shu shu. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni yoqib ochaman. Bu issiq. Yoshlik sani o'ylamagan.